Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala seyyidina Resulillahi ve alihi ve sahbih ve men vela. Allah subhanahu ve teala bu kılayetken dersimizini özü mübarek kılsın, amelige muvaffak eylesin. İmam-ı Nevevi'nin ilimlerinden bu kişi zikir kılayetken sahabelerinin ilimlerinden ular rivayet kılayetken hadisi şeriflerden, hadisi şeriflerinin sahibi bulgan Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselam'ın ilimlerinden hemimizge uzu behre bersin, kalbimizge uzu müyesser eylesin, amelige muvaffak kılsın. Allah Ta'ala uzu Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselam'ın sözlerini, o kişinin maksadlerine muvaffak şerhleşge uzdan tevfik sorab kalemen. Biz birinci babını organiyetken edik. Bunda tilavati Kur'an'ın fazileti hem de Kur'an-ı Kerim'ge hamil bulgen kişilerinin fazileti doğrusu da söz bara etken idi. Katar hadisler ve eserler kiliyipti. Hazır geçik kilgenleri ötken sefer derste aytib ettik. Ayet-i Kerime'den Allah Ta'ala tilavati Kur'an bilen meşgul bugünlerini mekteşi, mektegeni ularını Allah bilen ticaretke kirişkelleri ve ticaretleri kesat bu meydigen ticaret ikeni ularga acr-ı mükafat kub buluşu ve Allah fazleden ziyade kılıp verişini etti. Bundan keyin Kur'an-ı Kerim tilavatige mahur buluş ferişteler bilen tingleşiş buluşunu ettiler. Bundan keyin mumin kişinin Kur'an okub yürüdüken mu'min bilen, Kur'an okumaydıken mu'minin farkı. Kur'an-ı Kerim fazilet buluşu her kanda insan. Hatta münafıkka hem fazilet buluşunu. Hatta kalbide bir imanı yetük bulmadan ya ki imanı nakıs bulmadan ya ki imanı bulmadan kişinin hem. Ağızdan tilaveti Kur'an çıkarken ondan nimedir yahşilik sadır buluşunu. Misalini Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselam'ı hadislerden kurduk. Kelgan hadisimizde indi Abu Umama radıyallahu anhu'dan rivayet kılınadı. Ve an Abi Umama el-Bahili radıyallahu anhu قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول اقرأوا القرآن فإنه يأتي يوم القيامة شفيعا لأصحابه رواه مسلم. İmam Müslim Abu Umama Bahili radıyallahu anhu'dan rivayet kılgan hadisi şerifte aytadılar ki men Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'nin Kur'an'ını okuyunlar. Çünkü o kıyamet günü özünün sahiplerine şefaatçi bulup keledi degenlerini işitken ben. Bu hadis-i şerifte Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselam Kur'an-ı Kerim'ni kıraati doğrusu da sözle yaptılar. Kur'an-ı Kerim'ni okuş elahide iş, düşünüş elahide iş, onu tetkik kılış elahide iş, onu amelge tetbik kılış yani elahide iş. Uşa işlerinin birinci baskıcı Kur'an'ı okuş bilen buladı. Kur'an-ı Kerim'ini okuyunlar. Yani bu emir, kanaka emir bu. Adette biz bilemiz ki kaideden, usulü kaidelerden bilemiz ki emir, buyruk, vaciblikini tekaza kıladı. Bir kişi bir avge falan sözünü pistançıya aitip koyun dese şu lazım buladı aitiş. Kur'an-ı Kerim ve hadisi şeriflerde hem bir nersege buyurulsa asli kaide vacib buladı. Buyurulgen nerse vacib buladı. Fakat yine bazı bir karine diyemiz yani bir başka deliller yanki işareler yanki alametler bilen o emrinin vacip emesliğini düşünmeliyiz mümkün. Mesela kulu vaşrabu yeb içinler, israf kumenler degen bosa yeb içiş şundan kep çıkıp vacip değil miydi? Belki ve la tusrifu israf kumenler degen kısmı vacip olad. İsraf kumeslik lazım olad. Ama yeb içiş o şun bilen perzop kumaydı. Bazı buyruklarını uzunu o şu asli vaciplik manasından çıkışı var. Bu başka dalalet kıladigen karineler bilen hasıl bulan. Bu yerde ikra'ul Kur'an'ı, Kur'an'ı okuyunlar degenleri
Nimani taqozo qiladi? Vojibliknimi? Sunnatnimi? Desa, davomidan keyingi davomidagi ta'lilidan, ya'ni sababidan tushunib olishimiz mumkin. Aytdilarki, chunki qiyomat kuni u Qur'oni Karim o'zining sohiblariga shafoatchi bo'lib keladi dedilar. Iqro Qur'onni o'qinglar deganda yana bir qoida bor. Buyruq takrorini talab qiladimi, taqozo qiladimi, qilmaydimi? Ya'ni Qur'onni o'qinglar desalar Rasul akram alayhisolatu vasallam bir marta umringizda bir marta o'qib qo'ysangiz shu bo'yi o'sha hadisga amal qilgan bo'lasizmi? Qachondir bir marta shu Qur'onni o'qib qo'ysangiz. Yoki bu yerda Qur'onni o'qinglardan murod Qur'onni hammasini o'qishmi? Yoki bir qismini o'qishmi? Masalan, bir kishi bir porani qaytarib yursa ham shu hadisga amal qilgan bo'ladimi? Yoki Qur'onni hammasini o'qisagina bu hadisga amal qilgan bo'ladimi? Qur'onni hammasini o'qigan odam bir marta o'qisanglar bu hadisga amal qilgan bo'ladimi? Bir marta xatm qilsanglar? Yoki boshqa narsani taqozo qiladimi? Bu buyruq. Mana bu savollar turadi bu hadisning ustida. Endi buni hadis sharifning davomidagi jumlasidan tushunamiz. Aytganimizdek, qarina shu davomidagi jumla bo'ladi. Qur'onni o'qinglar dedilar. Qur'ondan o'qinglar demadilar. Qur'onni o'qinglar dedilar. Demak, Qur'onni hammasini o'qishni taqozo qiladi. Chunki dedilar. Chunki deganda o'zlari buyurayotgan buyruqlarini sababini keltiryaptilar. Nimaga men o'qinglar deyapman Qur'onni? Chunki deb aytyaptilar shu. Biz buni ta'lil deymiz, ya'ni sababini aytish. Buyruqning nima uchun bu buyruq berilayotgani, bu amr nima uchun kelayotganini sababini aytish davomi. Chunki u dedilar qiyomat kuni shafoatchi bo'lib keladi o'zining sohibiga. Bu yerda sohib degan so'z va shafoat degan so'zni tushunishimiz kerak. Albatta, qiyomatni bilamiz. Qiyomat dunyo hayoti tugagandan keyin oxirat hayoti hozir ham bor o'zi aslida. Lekin oxiratning yangi bosqichi boshlanadi. O'sha yangi bosqichida qiyomat kuni bo'ladi. Butun insoniyat yig'iladi, hamma bilgan, hammamiz iymon keltirgan kun. O'sha kuni shafoatchi bo'lib keladi. Demak, Qur'onni o'qishdan asosiy, Qur'onni o'qinglar deyotganlardan asosiy mazmun maqsad qiyomat kuni shafoatiga, Qur'oni Karimning shafoatiga erish. Shafoat nima desa, shafoat biz tilimizda oqlov. Masalan, biz bilamiz, qozilikka tortilgan yoki sudga tortilgan odamni ayblari keltiriladi. Shu paytda qoralovchi bo'ladi, oqlovchi bo'ladi. Albatta, qiyomatda qoralovchi, oqlovchi bo'lmaydi. Bandani yaxshi amali, yomon amali ko'ndalang qilinadi. Shunda o'rtaga bir kishi kirib, yomon amalini o'tim qilinishini so'rab, yaxshi amalini mukofotlash yoki yaxshi amaliga beriladigan mukofotni ham ko'paytirib berishni talab qilsa, shu shafoat deyiladi. Shafoat ikki kishining o'rtasiga tushib yoki ikki tarafning o'rtasiga tushib, birini ikkinchisiga oqlash, biridan ikkinchisining o'tim qilinishini talab qilish bo'ladi. Bir ishni o'rtaga tushish, biz tilimizda aytganda o'rtakashlikni, o'rtaga tushishni shafoat deyiladi. Qur'oni Karim shafoatchi bo'lib keladi dedilar. Demak, Qur'oni Karim shafoatchi bo'lib keladi qiyomatda. O'zini sohibiga dedilar. Bu yerda hadisi sharifdagi o'sha iqro'ul Qur'on, Qur'onni o'qinglar degan so'zlar bir marta o'qish bilan hosil bo'ladimi? Bir marta xatm bilan? Yoki boshqa ma'no bormi desa, mana shu sohib degan so'zdan chiqadi. Sohib deb hamnafas, hamroh bo'lganini aytadi. Bir ma'noda. Ikkinchisi ega ma'nosini bildiradi. Egalik ma'nosi. Masalan, bu odam yaxshi xuluq sohibidir desa, sohiba kana sohiba xuluqin desa, arab tilida ham xuddi biz tilimizdagi ega ma'nosi bildiriladi. O'zi arab tilidan kelgan bizga. O'zi sohiba so'zi aslida birgalikni bildiradi, doimiy birgalik. O'shuning uchun sahobai kiromlarni biz Rasul akram alayhisolatu vasallamni suhbatdoshlari bo'lgan, shogirdlari bo'lgan zotlarni sahobalar deymiz. Rasululloh bilan birga bo'lgan kishilar. Sohiba so'zi sohiblik asli birgalikni bildiradi. Ikkinchi ma'noda kimiki bir narsaga ega bo'lsa, ega bo'lgan narsasi undan ajramagani uchun
egalikka ham sohiblik ma'nosi ishlatilishi urfga kirgan, odatga kirgan. Bu yerda Qur'oni Karim o'zini sohibiga deganlaridan Qur'oni Karimga hamnafas bo'lgan kishiga demoqchi bo'ladilar. Ya'ni Qur'on bilan birga bo'lgan kishiga. Demak, Qur'on bilan birga bo'lish nazarda tutilgan bo'lsa, demak Qur'onni o'qinglar deganlaridan murod Qur'onni o'qib yuringlar demoqchi ekanlar. Bir marta o'qib qo'yinglar emas. Qur'onni o'qib yuringlar. Qur'onga hamnafas bo'linglar. Qur'onga hamroh bo'linglar. Hamrohingiz Qur'on bo'lsin. Qur'onga ham suhbat bo'ling deganlar ekan bu. Chunki agar bir marta o'qib qo'ysa, u kishi Qur'onga sohib bo'lmaydi. Masalan, bir odam bilan bir marta ko'rishsiz, siz u bilan sohib bo'lmaysiz. Qachonki u siz bilan doim hamroh bo'lsa, shundagina uni sohib deyiladi. Qur'oni Karimni o'qinglar. U qiyomat kuni o'zini o'qib qo'yganlarga yoki o'qiganlarga shafoatchi bo'ladi demadilar, balki sohibiga, sohiblariga shafoatchi bo'ladi dedilar. Demak, Qur'oni Karimni o'qish Fotihada bir o'likka bag'ishlab qo'yish uchun yoyinki tabarrukan bir marta yarim marta o'qib qo'yish uchun yoyinki bir marosimni o'tkazish uchun emas. Bular ham sohiblikni jumlasiga kiradi. Kishi Qur'ondan ajramaganligi, Qur'onga doim bog'langanligi uchun to'yida ham Qur'on o'qiydi, o'limida ham Qur'on o'qiydi. Yotganda ham, turganda ham, uyida ham, tashqarida ham, jamoatda ham, yolg'iz holatda ham Qur'on o'qiydi. Mana shu sohiblikni belgisi. Ammo faqat jamoatchilikka cheklab qo'yish. Faqat shu o'likkagina o'qib, boshqa vaqt o'qmaslik yoki qabristondagina o'qish bu Qur'onni mahjur tutish, Qur'onni uzoqlashtirish, Qur'ondan begona bo'lish hisoblanadi. Demak, Qur'onga sohib bo'lish Qur'on sizga hamnafas bo'lsin. Xursand bo'lgan kuningizda ham, xafa bo'lgan kuningizda ham, to'yingizda ham, o'limingizda ham, yolg'iz holatingizda ham, jamoaviy to'plandilaringizda ham. Hamma holatda Qur'oni Karim sizga oshno bo'lsa, siz doim Qur'onni o'qib yursangiz, ana siz Qur'onni sohib bo'lasiz. Ana shu kishiga Qur'oni Karim shafoatchi bo'lib keladi. Endi Qur'oni Karimni shafoatchi bo'lib kelishida, demak, Qur'oni Karimga oshnolik shart qilinyapti. Nima uchun Qur'oni Karimga oshnolik kerak bo'ladi? Qur'oni Karimni chunki har qanaqa odam o'qiydi, bir marta, ikki marta, u dushman ham o'qiydi. Dinni buzaman deb Qur'onga qarshi kurashaman deganlar ham o'qiydi Qur'onni. Vaqti kelsa. Munofiq ham o'qiydi Qur'onni. Lekin unga sohib bo'lish, hamnafas bo'lish faqat komil mu'minga gina nasib qiladi. Chunki kishi o'zini hamjinsi bo'lmagan narsaga doimiy hamnafas bo'la olmaydi. Masalan, safarda samolyotda har qanday odam bilan ketaverasiz. Ammo o'zingizga jins bo'lmagan, o'zingizga muvofiq bo'lmagan odam bilan turmush qura olmaysiz. Har qanaqa yomon odam bilan samolyotda hamroh bo'lishingiz mumkin, 5 soat, 6 soat. Bozorda ancha-muncha savdoda turishingiz mumkin. Ammo sizga hamnafas bo'lib, ham suhbat bo'lib, doim birga bo'ladigan kishi faqat o'zingizni jinsdoshingiz bo'lishi kerak. O'zingizni ham jinsingiz tabi sizga to'g'ri keladigan odam bo'ladi. Bo'lmasa u bilan yashab bo'lmaydi. Qur'oni Karim kimgaki ham jins bo'lsa, demak, uni tabiati Qur'onga muvofiq bo'ladi. Ana bu kishi Qur'onga ahil bo'ladi, ana bu kishi Qur'oni Karimni shafoatiga erishadi. Qur'oni Karimni shafoati qiyomat kuni bo'ladi deganlari, qiyomat kunini ta'kidlab aytganlari bu shuki, Qur'oni Karimni shafoati qiyomat kunigagina cheklanmaydi. Dunyoda ham inshaalloh Qur'onni barakoti bo'ladi. Ammo bu yerda Qur'oni Karimni shafoatchi bo'lib shaxs sifatida kelish nazarda tutilyapti. Qur'oni Karim qanday shafoatchilik qiladi? Bir shaxs sifatida kelib, bandani Alloh bilan o'rtasiga tushib shafoat qiladi. Shafoat azobdan qutqarish bo'lishi mumkin. Gunohni kechirilishi uchun bo'lishi mumkin. Jannatda yuqori martaba olish uchun bo'lishi mumkin. Jannatga kiryapti bir kishi. Shafoat uni darajasini ko'tarishga vasila bo'ladi, vosita bo'ladi, masalan. Shafoatning turlari ko'p. Endi Alloh taolo Qur'oni Karimda aytadiki, "Man zallazi yashfa'u 'indahu illa bi'izni." Allohning iznisiz, "Ola yashfa'u" Allah'ın huzurunda Allah'ın izinsiz hiç kim şefaat kılalmaydı. Allah kimge ki illa men edinele. Kimge ki Allah izin bilgen bulsa gene Allah
ruxsat bersa gene onu şefaat kıladı, şefaat kılgıcı adam. Mesela şehit şefaat kıladı. Hohlagan adamını mı? Yok. Allah izin bergenlerini gene kıladı. Kur'an-ı Kerim hem Allah izin bergenlerini şefaat kıladı. Allah kimge izin bergen eken? Hazırdan ayet koyabilir Resulü Ekrem Aleyhisselatü sahiplerini şefaat kıladı. Demek Kur'an-ı Kerim sahiplerini, özünü, ashabını şefaat kılışı Allah Teala izin bergen bitip koyanlarsın. Biz sahip buluş güne koyan biz tamamen. Kur'an-ı Kerim'e hem nefes buluş, Kur'an-ı Kerim'e sahip buluş güne koyan. Şimdi egelik manasını hem birisi buladı. Kur'an-ı Kerim'e ege buluş manası da bu. Kişi kalbiye Kur'an'ı caylaşı, Kur'an-ı Kerim'ini egelleşi bilen düşünüledi. Kur'an-ı Kerim Allah Teala'nın kelamıdır. Ezeli kelamı. Allah Teala'nın uzdan sadır bulgen bendelerge Allah Subhanahu ve Teala'nın tecellisidir. Allah uzunu Kur'an bilen kursetken bendelerge. Cafer-i Sadık etkerler ki Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de tecelli kılgen yani uzunu kursetken namayan kılgen. Fakat onu köredigen yok diyenler. Köredigen kem. Ana şu tecelli kılgen nersesi, uzdan sadır bulgen nersesi, uzunin ezeli kelamı Allah'ın sıfatlerindendir. Bu Kur'an-ı Kerim şefaatke kirşerken onun şefaati ötmeyi kalmaydı. Mesela biz atamızın hakkıya dua kılışımız mümkün. Keçirgin deyip. Anamızın hakkıya dua kılışımız mümkün. Cennetin yukarısını bergin deyip. Kabul buluş ihtimali var. Bu meslek ihtimali var. Cenaze okuyemiz bir adam ölürse. Cenaze namazı şefaatçiliği hesaplanadı. Cenaze müminlerinin merhumunun hakkındaki şefaatçiliği. O şefaat ötüşü mümkün, ötmesi diye mümkün. Biz cenazede dua kılamız ben şu adamı keçirgin deyip. Allah halası keçirdi halamasa duayımız özümüzge acir bula diyor. Merhumge umuma faydası olması diye mümkün. Bu Allah'ın iradesi diye neresi. Ama Kur'an-ı Kerim şefaatçi bu seçi, Kur'an özü aldığından izin verilgen şefaatçiliği. O elbette ötedi o. Kur'an-ı Kerim'in şefaati elbette ötedi çünkü birer bir mehluk yaratılmış Allah Teala'nın ezeli sıfatı bugün Kur'an-ı Kerim'in mertebesini alamaydı. Kur'an-ı Kerim'in mertebesiye kıyas kılınmıyor. Kur'an-ı Kerim şefaat kılarken o Allah Teala'nın özüden sadır bugün kelam iken elbette Allah'ın huzurunda onun şefaati ötedi. Demek bizden Kur'an-ı Kerim'in şefaatine layık buluş kaladı. Onun yolu Kur'an-ı Kerim'ini özümüzge aşina tutuş, Kur'an-ı Kerim'ge aşina buluş kaladı. Kur'an-ı Kerim'ini okuyunlar degenlerden murat fakat zahırını okuşmaz. Lafızlarını okuş hem kiledi, tefsirlerini okuş hem kiledi, manalarını tedabbür kılış hem kiledi. Hem mesela Kur'an'ın okuşudur. Demek hadis-i şerifini şunu düşünemiz ki Kur'an-ı Kerim'ini daim okuyup yürüyün. Çünkü Kur'an-ı Kerim kıyamet günü o bilen hamrah bulgen, Kur'an'ın özüge hamrah tutken ya ki Kur'an'ı egerlegen özünü ashablarıge akla uçu bulup şefaatçı bulup kiledi. Ve onu şefaatı elbette otedi digen öyle. Ve an İbn Umar radıyallahu anhuma anin nebiyyü sallallahu aleyhi ve selleme kal la hasede illa fitneteyni raculin atahullahul Kur'ana فهو يقوم به آناء الليل وآناء النهار ورجل آتاه الله مالا فهو ينفقه آناء الليل وآناء النهار رواه البخاري ومسلم إمام البخاري وإمام مسلم للرواية قلقان حديث الشريف ابن عمر رضي الله عنه دا نقل قلنا نبي صلى الله عليه وسلم دي دلركي إكي كشدن باشقاقا hasad qilinmaydi. Birinchisi Alloh Qur'on bergan kishi va u o'sha Qur'oni Karimni o'qib qoim bo'ladi. Qur'oni Karim bilan qoim bo'ladi kechasi yu kunduzi. Kechalari yu kunduzlari Qur'oni Karim bilan qoim bo'ladi. Ikkinchi kishi Alloh unga mol bergan. U kechalari yu kunduzlari o'sha molni infoq qiladi dedilar. Bu hadis-i şerifte Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselam büyük bir nüktene ettiler ve bu hadis-i şerif Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselam'ı
kemal sahibi ekenlerinden dalalet kıladı. Çünkü kemalat sıfatlarından ikisini ettiler ve himmetleri belenliğini kursatadı. Bunu kadar düşünmemiz. Yine ettiler ki haset kılınmaydı fakat iki kişiye kılış mümkün. Bu yedeki hasetten murat kaytarılgen, nehi kılıngen, haram kılıngen yaman hulkmez. Haset var, gıbta var. Gıbta diyeceğiz, biz de heves diyelim. Haset var, heves var. Heves, bir adamdaki bir nimetini görüp, özgedeki nimetini özüde hem hasıl buluşunu isteş, heves diyelim. Bir adam mesela, deylik, maşinden mingenini görüp, benim şuna kadar maşinden minsem o. Bir adamı deylik, çırali kiyingenini görüp, benim de hem şuna kadar çırali kiyimler olsun. Bir adamı salih perzendini görüp, ben de hem şuna kadar salih perzend olsun. Bir adamı ilim terkatkenini görüp, benim şuna kadar ilim terkatsam. Yani bir adamı başka bir yakşı işini görüp, benim şu iş tıksam deyip, heves kılış, o şu nimetini özde hasıl buluşunu isteş, arzu kılış bu. Heves deyilir. Şimdi başka da bir nimetini görüp onu o şey nimetten mahrum buluşunu isteş bu haset deyilir. Bir adam mı üyünü görüp şu üyü peçak olup geçse yok. Bir adam mı deyilik işler yürüyüşkenini görüp pazarını şu keset bulsa yok. Keset bulup işi yürüyüşmeye koysa yok deyip içinde isteş. Bir adam mı kuvvetini görüp sağlığını görüp kesel buluşunu isteş. Mana bu hasad bo'ladi. Hasad har qanaqasiga qaytariladi. Harom axloq qalbni eng ko'p qora qiladigan eng yomon axloqlardan iblisni iblis bo'lib quvilishiga sabab bo'lgan narsa hasad bo'lgan. Eng birinchi sodir bo'lgan gunohlardan. Kibr qilgan, kibrdan kelib chiqib hasad qilgan. Hada allazi karramta alayya degan. Mana shu odamni mendan ulug' qildingmi degan. Ana hayrun minhum ya undan yaxshiman degan. Odamdagi Alloh ikrom qilgan fazlini ko'ra olmagan. Insoniyat tarixida ham birinchi gunoh Odam alayhissalomda nafsga aldanishdan bo'lgan bo'lsa, lekin katta gunoh, kabira gunohi birinchi bo'lib hasaddan bo'lgan. Odam alayhissalomning o'g'li Qobil Qobilni o'ldirib qo'ygan. Qurbonligi qabul qilinmaganidan. Demak, hasad insoniyatni boshiga tushgan eng yomon illat, eng yomon guna bu shaytonning axloqidan. Boshqadagi ne'matni ko'ra olmaslik, boshqadagi ne'matni yo'q bo'lishini istash. Bu hasad turi, bu axloq har qanaqasiga harom, bu joiz emas. Ammo bu yerda Rasul akram alayhissalotu vasallam nimaga havas demadilar? La'ibtata yoki la'tibata illa fi ithnayn. İki kişiye yine heves kılına demediler. Hasat sözünü işlettiler. Elbette bu yerde nerge adamı nimetini, yetişini, arzu kılış nezarda tutulgenmez. Fakat bu yerde Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselam bir nazik nüktege uluğu belirlediler. Kişi bir oge heves kılsa adi heves kılışı mümkün. Lekin hani küyünüp heves kılış mümkün. Bu yerde hasad sözünü işletişlerden murat küyünüp o şey adamdaki nimetki erişişke can dilden küyünüp isteşini yani adi havasmez. Bosa yahşiydi yani bosa kaniydi digen adi arzumez. Belki küyünüş bilen, intiliş bilen böyle digen havasını nezirde tükenler. O şey mananı berişişin. Hasad sözünü işletkenler. Yani ki ikinci nükte buluşu hem var. O hem bolsa kalbizde kimgedir nisbeten küyünüş payda olsa, yani ki siz dünyada nimetlerini görseyiz, küyünüp şu nersege bir intiliş ki arzı yediğen nersi deyip nümeni görüyorken olsayız dünyada, bir ortası arzı mıydı? Buranın üyünü görüp, elbette benim şuna kadar üyüleyip oluşum kere deyip küyünüş arzı mıydı? Buranın maşinasını görüp, buranın malı dünyasını, bala çakasını görüp, İkita adamga küyünüp o'shunga erishishni istasiz arziydi. Ya'ni agar hasad qilmoqchi bo'lsangiz, hasad mumkin emas. Mabodo qilmoqchi bo'lsangiz, mana shu ma'noda qiling, ya'ni albatta uni Qur'onni yo'g'olib esdan chiqib ketishi yoki molni yo'g'ib ketishini istash bilan emas. Balki hasadgo'y odam
hasad qilayotgan kishisiga qanaqangi kuykanadi. Xuddi shunaqa kuykaning. Faqat undan ne'matni ketishini orzu qilish mustasno, o'sha holatdan tashqari. Ammo hasadchini kuyunish naqa kuyunsa arziydigan narsa bu degan. O'sha ma'noni bermoqchi bo'ladilar. Ha, va bu ikkinchi ma'no, ya'ni illa fitnatayni degani, mabodo hasad qilsa arziydigan narsa bo'lsa shu ikkalasi bo'ladi degan ma'noni bildiradi. Unda ham o'sha ne'matni zoil bo'lishini istamagan holatda. Ikki kishiga havas qilinadi, yonki qattiq kuykanib, kuyunib o'sha odamga o'xshashga urinsa bo'ladi deganlaridan nimani tushunamiz? Rasul akram alayhissalotu vassalomni himmatlarini tushunamiz. Har narsani ham havas qilolmarkanlar. Har narsani ham havas qilsa arziydigan narsa deb qaramarkanlar. U kishini himmatlarini va kamolotlarini ko'ramiz. Havas qilsa arziydigan ikki kishi bor xolos deyaptilar. Har kim havas qilolmaysiz. U mashhur bo'lsa-da mashhurligini havas qilish. Yo'inki qilishingiz mumkin, lekin aytganimizdek kuyunib havas qiladigan emas. Yengil menda ham bo'lsa yaxshi degan orzu yomon narsa emas. Ammo arziydigan narsa emas. Kishi qalbini burishga arziydigan narsa emas. Birinchi kishi dedilar, Qur'oni Karimni Alloh unga bergan dedilar. Alloh bergan deyishlaridan tushunamizki, Qur'oni Karimni men yodlasam bo'lib qolaman, zo'r o'qisam bo'lib qolaman, yoki bolamni palonchiga berdim, pulini to'lab qo'ydim, albatta bo'ladi deb hech kim xotirjam bo'la olmaydi. Alloh o'zi beradi Qur'onni. Demak, Qur'oni Karimni Alloh bergan kishi birinchisi. O'zi hamma narsani Alloh beradi. Alloh taoloning inoyatisiz, atosiz nafaqat bir katta narsa, kiprikni qoqib ham bo'lmaydi. Bor kiprikni qoqib ham bo'lmaydi Allohning inoyatisiz. Lekin bu yerda Qur'oni Karimni Alloh bergan deb ta'kidlashlaridan murod Qur'oni Karimni Allohdan so'rang, Qur'on sohib bo'lmoqchi bo'lsangiz degan. Alloh bergan kishi va u kishi Qur'oni Karimni yaqumu bihi degan aqomahu degan ma'no ham bo'ladi. Ya'ni Qur'oni Karimni kechasi kunduzi amalga oshiradi degan ma'no chiqadi. Bir ma'nosi. Ikkinchi ma'nosi Qur'oni Karimni namozda o'qiydi degan ma'no chiqadi. Yaqumu bihi de Qur'oni Karimni tatbiq qiladi kechasi kunduz. Ya'ni Qur'oni Karimni tilovat qiladi namozda kechasi kunduz. Layla nahar desalar kechasi yo'q kunduzi to'xtamasdan deganga o'xshab qolardi. Ana al-layl, ana deb vaqtlar degan. Tunning ma'lum vaqtlarida, kunning ma'lum vaqtlarida degan. Ya'ni bundan murod ya'ni 24 soat o'qiydi demoqchi emaslar. Balki kunduzi ham ma'lum muddatlarda Qur'oni Karimni o'qib boradi. Tunda ham ma'lum muddat, ma'lum vaqtlarda Qur'oni Karimni o'qiydi. Ana adib ko'plik keltirishlari ya'ni bir vaqt emas degani. Tunning bitta vaqtida emas. Tunning bir qancha vaqtlarida. Avvalida, o'rtasida, oxirida degandek. Kunning ham bitta vaqtida emas. Avvalida, o'rtasida, oxirida, asnosida degan. Bu degan Qur'oni Karimdan uzilmaydi degan. Qur'oni Karimga bog'langan bo'ladi u kishi degan. Tunining ma'lum vaqtlari ham Qur'on bilan o'tadi. Kunduzining ma'lum vaqtlari ham Qur'on bilan o'tadi degan. Alloh unga Qur'onni bergan, kechasi kunduzi ma'lum vaqtlarda Qur'on bilan o'tadi uni vaqti. Bu kechasi kunduzining vaqtlari deb aytishlaridan u odam deyarli Qur'ondan uzilmaydi degan ma'no chiqadi. Endi Qur'oni Karimni Alloh u kishiga bergan, u kishi shunday qila olmaydi. Ana hofiz bo'lishdagi asosiy murodlardan biri shu. Chunki kishi hofiz bo'lmasa, Qur'oni Karim bilan kechasi kunduzi birga bo'la olmaydi. Agar kishi hofiz bo'lsagina Qur'oni Karimni har asnoda, har vaqtda o'qiy olishga va uni tadabbur qilishga, uni o'ylashga, uni o'rganishga qodir bo'ladi. Ana hofiz bo'lishdagi asosiy maqsad shu, chunki qalbida hozir bo'lmasa kishi kechalari yu kunduzlari Qur'onga qayta olmaydi. Kishi agar Qur'oni Karimga hofiz bo'lsa, u masalan bozorga ketyapti. 2 bet o'qib qo'yadi. Savdoda turibdi. Yana 3 bet o'qib oladi. Yoddan. Namozga turdi. U faqat inna atona bilan valasizni aylantirolmaydi. Qur'onni xohlagan joydan o'qiydi. Nafl namozlar o'qiydi, xohlagan joydan o'qiydi. Qur'oni Karimni aylantiradi.
boshidan oxirigacha. Hofiz bo'lishdan asosiy murodlardan biri shu Qur'oni Karim u kishini qalbida, tilida, dilida doim turishi, hayotida doim yashash. Yuqoridagi hadisdagi sohiblik maqomiga erishish. Qur'oni Karimni Alloh bergan deganlaridan Qur'oni Karimni nimasini bergan degan savol tug'iladi. Mushaf nimas? Albatta. Mushafni sotib olish mumkin har qanday odam. Yo'inki Qur'on yozilgan tasmani emas, balki Qur'oni Karimni uni unga bergan. Alloh Qur'onni bandaga bersa qayeriga beradi? Masalan, Alloh sizni ko'rish quvvatini bersa ko'zingizga beradi. Boylik bersa qo'lingizga beradi. Sog'lik bersa taningizga beradi. Qur'onni sizni qayeringizga beradi? Qaysi bandaning qaysi jihati Qur'oni Karimni Allohdan yuklab olishga yaraydi? Qalb. Bandaga bandasiga kimiki Alloh taolo unga Qur'onni bergan degan qalbiga joylagan degan. Demak, Qur'on qalbiga joylangan kishidir Qur'on berilgan kishi. Yoningizda mushaf bo'lsa, o'qib yuraverasiz. Qur'on sizga berilgan bo'lmaydi. Qur'on unga berilgan degani Qur'on uniki bo'ldi degani. Qur'on uniki bo'ldi degani u hammomga ham qabrga ham Qur'on bilan kira oladi degani. U faqat hofizlik bilan bo'ladi. Shu bilan birga faqat hofizlikni o'zi emas, bu yerda iroda qilinganmiz. Qur'onni bergan dedilar. Qur'onni bergan, Qur'onni ma'nolarini bergan ham. Qur'oni Karimni nuqtalarini, Qur'oni Karim oyatlarini ostidagi mazmunlarini berilgan kishi ham mana shu hadis sharifga kiradi. Qur'oni Karimni kechasi kunduzi o'qish uchun ham hofiz bo'lish kerak. Kechasi kunduzi tatbiq qilish uchun ham hofiz bo'lish kerak. Nimaga? Chunki men bir so'z aytmoqchiman. Qur'onga muvofiqmi, muvofiq emasmi? Darhol esim kelish kerak bitta oyat. O'sha oyat meni dalolat qilish kerak o'sha so'zni aytish yoki aytmaslikka. Bir ish qilmoqchiman. Qur'oni Karim darhol esimga kelish kerak bitta oyat. Qur'oni Karimdagi bir mazmun. Darhol o'shandan kelib chiqib men o'sha ishni qanday bajarish yoki bajarish bajarmaslik to'g'risida yo'l tanlashim kerak. Qur'oni Karim meni har bir lahzada, har bir qadamimda meni boshlab borish kerak to'g'ri yo'lga. Shunda u hidoyat bo'ladi haqiqiy men uchun. Bu Qur'oni Karim meni qalbimda, xotiramda doim yashasagina bo'ladi. Bo'lmasam iloji yo'q. Bitta oyat kelsa, ikkinchi oyat esdan chiqib ketaveradi. Odam masalan kunduzi o'qigan kitobingiz kechqurun hammasi esida qolmaydi. Qur'oni Karim siz qalbingizda doim hozir tursa har bir kalimasi. Hatto piyoda ketyapsiz. Tez yurmoqchisiz. Tez yursam bo'ladimi bo'lmaydimi? Va qosid fi mashik. O'rtacha tezlikda yurgin. Yurishingda o'rtacha bo'l. Birov bilan tortishyapman yoki bir narsani gapirmoqchiman, baqirgim kelib qoldi. Va qudud min sotik ovozingni pastlat degan. Men baqirib gapiraymi? Odatda yoki ohista gapiraymi? Birov bilan gaplashyapman, baqirib gaplashaymi yoki ohista? Vaqdud min sotik ovozingni pastlat degan. Ovozimni pastlataman. Pelim kelib qoldi nimadandir, g'ashim kelib turibdi. Birov keluvdi, betiga qaragim kelmayapti. Vala tusair khaddaka linnas odamlarga yuzingni burishtirma deyapti Qur'on. O'zimni to'g'rilayman darov. Birovni bir yaxshilikka buyurdim. Buyurdim u gapimni qaytardi yoki menga aziyat berdi. Shu paytda bora o'zingdan ko'r deyishim kerakmi? Nima deyishim kerak? Wasbir va amur bil ma'ruf va nha anil munkar wasbir ala ma asobak. Yaxshilikka buyurib yomonlikdan qaytar. Keyin senga yetgan narsaga sabr qil. O'zingga bir musibat yetsa sabr qil. Amr ma'rufni orqasidan nahy munkarni orqasidan. Mana har bir qadamimni mana shunday boshqarish kerak Qur'on. Shunda men ahli Qur'on bo'laman. Shundagina sohibi Qur'on bo'ladi kishi. Ana shu kishini aytyaptilar. Yaqumu bihi ana al-laylu wa an-nahar. Chunki inson faoliyatdan to'xtalmaydi u. Inson nimadir qilib, nimadir deb, nimadir bajarib yashaydi, boshqa iloji yo'q. Uxlaganda ham mubah amalni bajarayotgan bo'ladi. Yeganda ham nimanidir bajarayotgan bo'ladi. Birorta amali Qur'oni Karimni buyruq qaytariqlar yoki tavsiyalarining hududidan chiqa olmaydi. Inson hayoti bor ekan, Qur'oni Karimni tavsiyalari hududidan chiqa olmaydi. U kechasi kunduzida Qur'oni Karimni amalga oshirish uchun Qur'oni Karim kechasi kunduzi uni qalbida, xotirida yashash kerak va har bir amali, har bir so'zi, har bir xatti-harakatini Qur'oni Karim boshqarishi kerak. Ana shu kishi bu hadis sharifda aytilayotgan odam. Bu komil musulmon degani.
Bu o'ta katta derece. Bu oson desa hosil bo'lmaydi. Bu holatni hosil qilish uchun kishi juda katta ilmga ega bo'lish kerak bo'ladi. 10 yillar o'qish kerak kamida. Alloh bersa unda ham. Albatta, bu kamolot bu. Kimiki Qur'oni Karim bilan shunday yashasa, u komil inson bo'ladi. Ana shu kishini, demak, kishi havas qilsa bo'ladi. U odamni mol bo'lmasa ham, avlodi bo'lmasa ham, shuhrati bo'lmasa ham boshqa mana shu sifatdan boshqa sifatini ko'rmasangiz kifoya qiladi. O'z bundan ortiq sifat bo'lmaydi inson uchun. Ana shu kishini dedilar havas qilsa arziydi. Ikkinchi kishi dedilar Alloh unga mol bergan. Havas qilsa arziydi degan kishi. Hadis sharifni istilohi bilan aytganda hasad qilsa arziydi degan kishi. U ana shu molni kecha vaqtlari yo kunduz asnosida tinimsiz sarflaydi. Bu yerda ham yuqorida o'tgan nuqta molni dunyoni Alloh berishini tushunamiz. Kishi boy bo'lsa, men o'zim kallam bilan topdim, o'zim zo'rmanda, men omadim chopganda deyishligi bu Alloh subhanahu va taoloning ishini o'ziga nisbat berish hisoblanadi. Gunoh kabira bo'ladi. Alloh taolo menga berdi, zakovatni bergani uchun zakovatim orqasidan berdi desa mumkin. Payg'ambarimiz alayhissalotu vassalom yuqoridagi hadis, yuqoridagi jumlada ham Qur'on berilgan kishi deb to'xtamadilar. Demak, kishi Qur'oni Karimni bir marta yodlab qo'ysa, bu maqomga erishmaydi. U odam havas qilishga ham arzimaydi. Qur'onni yodlab tashlab ketgan odam ham Qur'onni masalan hech bo'lmasa lafzlarini bergan. Lekin uni kechasi kunduzi u bilan yashamaydigan bo'lsa, u kishi havasga arzimaydi. Payg'ambarimiz alayhissalom Qur'on berilgan kishiki bo'lsa demadilar. Qur'on berilganini o'zi bu havasga arziydigan emas. Balki uni kechalar yu kunduzlarida tatbiq qilgan, u bilan yashagan kishi ana shu kishi havasga arziydi. Mol ham tushundik. Boylik hech qachon havasga arziydigan narsa bo'lgan emas. Boylik o'zi boylik bo'lgani uchun yoki paloncha summa bo'lgani uchun yoki palonchining pulidan pistonchining puli ko'p degan narsani, mening pulim ko'p degan narsani his qilish uchun topiladigan narsa emas. Agar shu tuyg'u bilan pul topayotgan odam bo'lsa, u ahmoq odam bo'ladi. Bu holatda kishi umuman havasga arzimaydi. Masalan, kishi milliard puli bo'lishligi havasga arziydigan narsa emas. Lekin o'sha milliarddan qanday foydalanyapti? Foydalanayotgan jihatiga qarab u havasga arzishi mumkin. O'sha qaysi jihat desa, kechalari yu kunduzlari infoq qilish. Bu hadis sharifdan tushunamizki, Alloh mol bergan dedilar. Qanchaligini aytmadilar. Boy degani emas bu. Milliarder degani emas. Lekin shu qadarki, kechqurun ham kunduzi ham, ya'ni har kuni kechasi yu kunduzi nimadir infoq qilishiga yetadi. Infoqdan murod nima? Bosib qolmaslik. Yaxshilikka sarflash. Infoq qiladi dedilar. Infoq degani sarflash degan. Qanaqa infoq? O'zigami? O'zining maishatigami? Ertamandan kechgacha ertalab kelib 3 mahal ovqat, peshinga 5 mahal ovqat, kechqurunga 10 mahal ovqatmi? Ziyofat? Yoinki har hafta 4 marta gap yeyishmi? Choyxonaga borib. Infoqdan murod nima? Yoinki dang'illama o'zi yashamaydigan 20 talab xonani qurishmi? Hovlini. Infoqdan murod nima bu yerda desa, infoqdan murod Qur'oni Karimda maqtalgan infoq. Qur'oni Karimda hadis shariflarda maqtalgan infoq qanaqa infoq? Va Rasul akram alayhisolatu vasallam o'zlarining infoqlari qanaqa infoq bo'lgan? O'shini ko'rish kerak. Pul sarflash infoqdan murod pul sarflash, umuman sarflash. Qanaqa sarflash o'sh? Uni Rasululloh sollallohu alayhi vasallamni hayotlaridan ko'rasiz. Ashobi kiromni hayotlaridan infoqni tatbiqini ko'ramiz. Qanday sarfladi Rasululloh? Hojatga yarasha o'zlariga oldilar, qolganini berib yubordilar. Ana shu infoq. Bu yerda nazarda tutilayotgan. Birinchidan bosib yotish emas. Infoq bosib yotishning aksi. Sarflash. Endi sarflashda qanday sarflash? Nimaga sarflash desa, o'ziga hojatiga yarasha sarflab qolganini kishilarning hojatiga yo'naltirish. Ana shu infoq nazarda tutilgan. Shuningdek bu yerda kechalari yu kunduzlari deyaptilar.
Bu o'ta katta saxovat ko'rsatadi. Bu bizga zakotni berib qo'yib xotirjam bo'lish noto'g'ri ekanini ko'rsatadi. Zakotini berib qo'yganman deb qolganini bosib o'tirish. Joizligi joiz, harom amal qilayotgan bo'lmaydi. Lekin u kishi havas qiladigan odam emas. U kishi katta natijaga erisha olmaydi. O adam birov uchun pul topib berib hammasini tashlab ketadi. Oxiratiga ishona olmaydi. U birovlarni dunyosiga umrini sarflagan odam. Chunki uni uyida keyin boshqalar yashaydi. Qurgan dang'illama uyida meros bo'lib. Puf etib joni chiqadi, xohlagan paytda Alloh olishi mumkin. Bir lahzada jonini oladi. Merosini avlodi bo'lishib oladi, huzurini boshqalar ko'radi. Uyida boshqalar yashaydi. Korxonalarini boshqalar ishlatadi. Savol javobini gina zimmasiga olib ketadi. Borib javob beradi qaydan topganiga. Xolos. Ammo huzurini boshqalar ko'radi. U odam boshqalar uchun ishlab bergan noqis inson. Aql insonchi. Aql inson o'zidan oldin oxiratiga jo'natadi o'sha narsalar. U degani topgan pulini sarflab olsin, pul to'plamasin emas, to'plasin, sarmoya uchun to'plasin. Bir ish boshlasin, o'sha ishdan sarflasin. İşini kattaytirsin, sarfini yana kattaytirsin. Yana sarmoyani kattaytirsin, infoqini yana kattaytirsin. Ana shunday qissa to'g'ri bo'ladi. Ya'ni puli ko'paygani sari infoqi ko'payib borsin. Sarfi ko'payib borsin. Qancha olib qolsin o'ziga? İşini yürütgüde yap kalsın, koyanı beri varsın, bol. Her kimi tuhakat her kılı, vaktiden kep çıkıp, imkaniyetten kep çıkıp, aklıdan kep çıkıp, özünü yürütteyken sahasından kep çıkıp, sermayeni, imkaniyeti boladı kançadır. O şeyini saklasın, sermayeni yürütsün. Koyan çüşken ki nerseniz, infak kısın Allah'ın yolu. Kim iki eğer, havas kılgüdek dereceni amakçı bulsa. Sünnet şu. Endi Rasul akram alayhissalotu vasallam darajalarini topish imkonsiz. Chunki Rasul akram alayhissalotu vasallam kelganki narsani berib yuborganlar 3 kundan ortiq turmagan. Illa ahllariga yemakni masalan arpani, bug'doyni saqlab qo'yganlar 1 yilligini. U 1 yilligi ham biz Ramazonga qilgan xarajatimizchalik kelmaydi. O'lmaguday yeyishga saqlaganlar qolgan hammasini berib yuborganlar. Keyin o'sha yil asnosida ham biroz so'rab kelib qolsa o'ziga olib qo'yganini berib yuborganlar keyin. O'shaning uchun bir kunda ikki marta to'ymasdilar deydi. Nimaga? Kambag'allikdan emas, yo'qlikdan emas, borini berib yuborganlaridan. Endi Rasul akram alayhissalotu vasallamning darajalari u kamol u. U kamolning kamoli u. Kishi shunga qancha yaqin bo'lsa, shuncha insoniyligi, odamiyligi kamolga yetgan bo'ladi. Shuncha sunnatga muvofiq, shuncha Rasul akram alayhissalotu vasallamga yaqin bo'ladi u. Endi qani endi Alloh unga bizni erishtirsa. Ammo o'shani misoli bu aytayotgan ikkinchi havas qilsa arziydigan kishi. Ki Alloh unga mol bergan kechalari yu kunduzlari infoq qiladi o'shanda. Bu yerda molni chegaralamaganlari ham alohida bir e'tiborni tortadiki yuqorida aytganimizdek. Boy bo'lsam qilaman demaslik kerak. Hozir bir oyda masalan 100 so'm pul topyapsiz. Arang yetyapti. 10 so'mini ajratib berganingiz yaxshi. Arang yetayotgan bo'lsa ham. Chunki odatda 10 qoshiqqa to'ygan odam 9 qoshiqqa ham to'yadi. 4 ta faslga 25 xil kiyinayotgan odam 4 xil kiyinsa ham bo'ladi. 4 ta faslga. Boring 2 tadan bo'lsa 8 xil kiyinsa ham bo'ladi. Almashtirib yuvib kiyish uchun. Har bitta faslga 2 qavatdan kiyinish yetadi masalan bir insonga. Palonchi palon material olibdi. Men ham o'shundan olmasam bo'lmaydi, uni olib. Ammam to'y qilyapti deb yana bitta material olib. Katabim palon narsani yaxshi ko'rar ekan deb uni olib. Palon o'rtog'im palon uzuk olib deb buni olib. Dunyoni lazzati hoy havasiga berilish bilan o'tgan odam to'g'ri masalan haloldan topgan bo'lsa qaytarilmaydi, harom qilyapsan deyilmaydi. Lekin u kishi sunnatni tutmagan bo'ladi. Sünnetini tola tutmagan bo'ladi. O kişi Rasul Akram aleyhissalatu vesselam'ın ve ashablarının yollarından yani kemal yollarından ogan bo'ladi. Qilmasin emas, taqinchoq taqsin, kiyim kiysin, chiroyli kiyinsin, güzel yursun, mayli. Lekin hojatga yarasha bo'lsin. Yani qoida shu.
imkonga qarab sarflamang o'zingizga, hojatga qarab sarflang. Sizga 1000 dollarlik telefon yetadimi? 1000 dollarlik telefon tuting. 100 dollarlik yetadimi? 100 dollarlik telefon tuting. Mashina 20000 dollarlik mashina yetadimi? O'shiniki mining. 2000 dollarlik yetadimi? O'shini mining. O'zingizni hojatingizga qarab ishlating. Oshganini sarflangki, Alloh yo'lida beringki, sizga foydasi qaytmaydigan joyga, sizga rahmati qaytmaydigan joyga, o'zingiz mas'ul bo'lmagan joylarga ham berishingiz mumkin. Afzal bo'ladi, ya'ni o'zingizni mas'uliyatingizdagilarni o'tab bo'lgandan keyin. Bu sunnatning yo'li shu bo'ladi. Sunnat yo'li shu bo'ladi. Hojatga erish olinadi, qolganini kishilarga beriladi. Bunda siz kishi, bunda kishi oxiratga o'zidan oldin sarmoya yiqqan bo'ladi. Ana shu odam haqiqiy yutgan odam. Mana shu odamni havas qilsa bo'ladi. Demak, boylik havas qilinmaydi. Rasululloh aytmadilarki, pul berilgan odam, boylik berilgan odamni, Alloh mol bergan odam ikkinchi odam deb to'xtamadilar havas qilishga arziydigan. Balki Alloh bergan u kechasi-yu kunduzi sarflaydi. Kechasi-yu kunduzi sarflaydi deganlaridan tushunamizki, onda-sonda sadaqa chiqarib qo'yib, o'zimizni saxovatli sanashimiz, o'zimizni o'zimiz aldashimiz bo'ladi. O'zimizga noto'g'ri baho berishimiz bo'ladi. Balki kechasi kunduz sarflash kerak. Ozgina ozginadan bo'lsa ham, iloji bo'lsa har kuniga virt qilib oling. 1 tanga. Har kuniga 3 tanga virt qilib oling. Qanchadir topgan pulingizdan har kuni sarflashni odat qiling. Ba'zi salaf solihlar atay sarflashganki, kechqurun alohida sadaqa chiqarganlar, kunduzi alohida sadaqa chiqarganlar. O'sha ana al-layli va ana an-naharni hosil qilish uchun. Kechasi kunduz deganlar. Qur'oni Karimda ham bu mazmun kelgan. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم الذين ينفقون أموالهم بالليل والنهار سرا وعلانية شنو كشيلر كي مالларını инфак кылып сарфлайдылар күндүзләрдә һәм кечәләрдә һәм ашкара һәм махфи һәм فلهم أجرهم عند ربهم Аллаһның хузурында уларның аҗрлары бар уларга Аллаһның хузурында аҗрлары ولا خوفنا уларга хауф хатар юк уларга махсуллык юк ularga xavf yo'q degani nima degani? Ular qo'rqmaydilar degani emas. Ularga qo'rquv yo'q. Ya'ni ularning holatidan xatar yo'q degani. Ular mahzun bo'lmaydilar. Ularda masalan amallari habada bo'lishidan yonki falon ishni qilmabmanda deb afsus qiladigan holat bo'lmaydi. Mahzunlik bo'lmaydi. Ana shu sifatni ba'zi salaf solihlar hosil qilish uchun bir rivoyatda Abu Bakr Siddiq roziyallohu anhundan keladi. 40 ming tillani ajratdilar yoki dirhamni ajratdilar. 10 mingini kunduzi oshkora tarqatdilar, 10 mingini maxfiy tarqatdilar. Yana 10 mingini kechqurun oshkora tarqatdilar, yana 10 mingini maxfiy tarqatdilar deydi. Mana shu oyati karimalarga amal qilish uchun hadis sharifdagi maqomni hosil qilish uchun. Endi bu yerda yunfiqu yuqorida yaqumu degan so'z fe'llar muzorini ya'ni hozirgi va kelasi zamonni bildiradigan fe'llar ishlatilganki, surunkalilikni bildirish uchun muzori fe'li doimiylikni bildiradi. Ya'ni doimiy bajariladigan amalga ishlatiladi. Demak, u kishi bir kecha bir kunduz infoq qilib qo'yadi yoki bir kecha bir kunduz Qur'on bilan oshno bo'ladi yoki Qur'onga amal qiladi emas. U doimo kechalarda, kunduzlarda shunday bo'ladi, bardavom bo'ladi degan. Xususan Rasul Akram alayhi salatu vasallamdan hadis sharif bor, Alloh taologa amallarning eng yoqimlisi bardavomlidir deganlar. Bu yerda rajulin deb rajul so'zini keltirdilar, bizda er deb qo'yiladi. Erkakka ishlatiladi rajul so'zi. Endi bu hadis sharifni mazmuni maqsadiga xizmat qiladi inshaalloh deb umid qilaman. Sharhni o'zagidan bo'lmasa ham bu gap. Lug'aviy jihatdan rajul so'zi er jinsiga ishlatiladi. Lekin u ayol jinsini muqobilida emas. Ya'ni ayol jinsi bor. Bu rus tilida mushko jinski deganda u arab tilida zakar va unsa deb yuritiladi. Zukura va unusa deb. Erkaklik, biz tilimizda urg'ochilik, er erkaklik. Yoki modanar degan. Bu jinsni bildiruvchi so'zlar zukura va unusa. Zakar va unsa deb yuritiladi. Ammo rajul chi rajul? Rajul bu odatda insoniy sifatlardan kelib chiqib ishlatiladi aslida.
insoniy kamolot sifatlariga ishlatiladi rujulat. Shuning uchun rajullik yoki rijollik, rajullik yoki rujulat qaysi birini aytsa bo'ladi? Biz tilimizga ko'proq rijol degan so'z kirib qolgan, rijollik deb qo'yadi, rijollar deb qo'yadi. Komil insonlar, mardlar degani. Bu axloqqa doir, ayol kishi ham rijollardan bo'lishi mumkin bu ma'noda. Bu rujulat axloqiy kamolotni o'zlashtirgan kishilarga aytiladi. Futuvat ham deyiladi. Tasavvufda va axloq ilmida futuvat ham deyiladi. Futuvat ham yigitchilik degani. Undan murod ham insoniy kamolot sifatlarini hosil qilish, saxovat kabi, shijoat, go'zal axloqlarni hosil qilish, yomon axloqlardan pok bo'lishni rujulat deyiladi. Ana shu ma'noda bu yerda bu kishi deb aytayotganlaridan shu rujulatni kamolotini ko'rsatganlarini ko'ramiz. Bir kishiki unga Qur'on bergan, kishi rujulatni kamolotiga yetgan. Unga ayol kishi ham hosil qilishi mumkin bo'ladi bu sifatlarni. Bu ikki suratdan biz nimani anglaymiz? Rasul akram alayhissalotu vasallamning himmatlari balandligini anglaymiz. Va Alloh subhanahu va taoloning mezoni buyukligini anglaymiz. Allohning mezoni daqiq va Allohning mezoni buyuk. Daqiqligi zarrani ham hisob qiladi. Buyukligi yuqori amallarni talab qiladi. Yuqori darajalarni talab qiladi. Masalan, bizda o'zimiz oddiy narsalardan havas qilamiz. Oddiy kiyimni ham havas qilishimiz mumkin. Odatda mashhurlikni havas qiladi ko'pchilik. Bitta mashhurni ko'rsa, shuni mashhurligini havas qiladi. Bir qorni ham ko'rsa havas qiladi. Nimani havas qilayotganini tahlil qilsangiz, hammani hurmatida yurganini ko'rib havas qiladi. Uni qalbidagi Qur'ondan kelib chiqib emas. Qalbida Qur'on borligi uchun emas, chunki qalbida Qur'on boru, ammo birov tanimaydigan bir burchakda yurgan odamni ko'rsa havas qilmaydi o'sha odam. Bu bizi nigohimiz, bizi nazarimiz oxiratdan uzilgani, oxiratga bo'lgan iymonimiz shunchaki bir boshqa planetaga nisbatan bo'lgan tushunchachalik ham qolmagani, oxiratga bo'lgan iymonimiz bizda yashamayotganini alomati. Dunyo ne'matlarigagina ko'zimiz tushib, o'shanigina havas qilib, o'shan bilangina band bo'lishimiz, oxiratga bo'lgan iymonimiz qalbimizda to'la shakllanmagani, vujudimizga hali sig'maganini dalolat. Ammo oxiratni o'lchami bilan qaraganda, mana bu hadis oxiratni o'lchami bilan qaraganda havas qilishga arziydigan narsalar shulardir deb aytayotganini boisi oxiratni o'lchami bu. Bu mezon oxiratni mezoni. Chunki biz masalan havas qilsak kim havas qilamiz odatda? Milliardlar puli bor dunyoda ishi keng yurishgan odamni havas qilamiz. Masalan Elon Muskni hamma havas qiladi. Yoki Zuckerbergni havas qiladi boyligini, yoki boshqa Bill Gatesni havas qiladi boyligini. U boylik o'sha katta pulga ega bo'lish havas qilsa arziydigan narsa emas. Illo oxiratdan uzilgan odamga. Oxiratdan uzilgan odamlar havas qiladi uni. Ammo oxirat mezoni bilan qaraganda sarashaqiga ham arzimaydigan narsa. Pashshani qanotishchaligi ham qadri yo'q narsalar ular. Magaram o'sha mol agar hadis sharifda aytilgandek kechasi kunduzi xayrga sarflanayotgan bo'lsa, egasi o'zidan oldin oxiratga zaxira yig'ayotgan bo'lsa, ana bu havas qarsi. Biz haramda iymon bo'lgan odamni havas qilamiz. Nimasi bilan? Mashhurligi bilan. Shuncha million odamga iymon bo'lyapti deb. Xo'p, shu havas qilinadigan narsami? Hatto oxirat amali bo'lib ko'rinsa ham, payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam buni ko'rsatmayaptilar havas qilsa arziydigan narsa deb. Haramga iymon bo'lish ham havas qilsa arziydigan narsa emas ekan demak. Oxirat amali bo'lib ko'rinsa ham, iymonni havas qilishingiz mumkin, imomligi bilan emas. Balki agar unga Alloh Qur'onni bergan bo'lsa, u kechasi yuk kunduzi o'sha Qur'onni o'zida yashatayotgan bo'lsa, ana shu kishi o'sha jihatdan havas qilinishi mumkin. U imom bo'lsin, imom bo'lmasin, mashhur bo'lsin, mashhur bo'lmasin. Bu payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamni bizga bergan mezonlari. Bu musulmon dunyo qarashini bizga beradi. Musulmon dunyo qarash emas, biz ko'pincha dunyo qarashimiz, havaslarimiz o'tkinchi, o'ta ham bir yuzaki narsalarga bog'lanib qolgan. Bu bizi qalbimiz oxiratdan uzilgani,
ahiretge bugün imanımız semere birmeyekkenin delalet. Ama ahiretge bugün iman semere birse ve risalet bizge hakiki dünya karşısında risaletten asek onda mene bu hadisini biz düşünemiz. Mene şu haletki gelişimiz gerek. Havasımız çünkü karasın. Kalbim bu havas kalbini isteke o. Onu siz başkanalmayız, siz akliniz bilen vakti kese. Sizde akıl ve ruh, kalp, ahiret düşünceleri bilen şekillense yine içinizden bu havaslar payda olur. Ama bunu til bilen, söz bilen yasay almayız. Yani ki şu karge havas kıldım Kur'an'ı deyip düşünceki ayet almayız. O içkerden tuğuladigenlerse. O havas içkerden tuğuladigenlerse onu tuğuluşu bizi adetlerimiz, özek düşüncelerimiz, asıl dünya karışımız, asıl kalbimizi tübüdeki manalardan kep çıkıp hasıl bulur. Biz o şey özek manalarını özümüzde islah kısak yine bizde havaslar yönelişi özgere. Bu mesela havas kılıyor, Kur'an karnı havas kılış gerek, infakta havas kılış gerek deyip gapıramız, gap da kaladı o. Özümüz yaşamıyoruz onu. Lekin biz havas qilayotganimizni qaydan bilamiz? O'zimizni qalbimizda o'sha mezon bormi? O'sha Rasul akram alayhissalotu vasallam qo'ygan mezon bormi? Mezon bir jihatdan oxirat mezoni bo'lgani bilan ajraydi. Ikkinchi jihatdan buyukligi bilan ajraydi. Kichkina narsani havas qilmayaptilar. O'zi aslida har bitta oyatni berilishi katta ne'mat. Lekin havas qilsangiz shunaqa katta narsani havas qiling. Osilsang balandorga osil degandek, ya'ni yukarıya intiling demoqchi bo'lib aytyaptilar bu gapni. Agar kichkinaroq narsani ham u ham masalan bitta oyatni bilishingiz ham, bitta oyatni yodlashingiz ham ne'mat o'zi. Asli havas qilsa arzishi mumkin. Lekin agar shu gapni aytganlarida kishilarning himmati so'nardi. Ikkita oyatni yodlab, 10 ta surani yodlab, 2 bor yodlab qo'yib ham katta marraga erishgan bo'lib tuyulardi. Kishilarning himmati so'nib qolardi. Rasul akram alayhi sallam kamolotni ko'rsatdilar. To'yinki o'shinga intilsin kishi. Doimki o'zi bilan kifoyalanmasin. Biz o'zimizga qarashimiz kerak. Agar haqiqatda havas qilayotgan bo'lsak, mana bir kishi bir boyni havas qilsa, boyligini boylikka intiladi. Bir odam bir kompyuterni yoki telefonni havas qilsa, o'shanga erishishga urinadi. Agar bizda bu havas haqiqiy paydo bo'lsa, biz hayotimizda hozirdan shu holat yashashni boshlaydi. Bor pulimizdan tinimsiz infoq qilishga urinib qolamiz va kechasi kunduzi eng ko'p vaqtimizni Qur'onga ajratishga o'tib qolamiz. Qachonki Alloh taolo bizga Qur'onni mukammal berganda va molni berib doimiy sarflash bizni tabiatimizga o'tganda biz mana shu ikki havas qilsa arziydigan sifatlarni o'zimizda hosil qilgan bo'lamiz. Tushundingizmi? Alloh subhanahu va taolo o'zi hammamizga buni muvaffaq aylasin. وروينا أيضا من رواية عبد الله بن مسعود رضي الله عنه بلفظ لا حسد إلا في اثنتين رجل آتاه الله مالا فسلطه على هلكته بالحق ورجل آتاه الله حكمة فهو يقضي بها ويعلمها يعني بشقة بالرواية İbn Mes'ud radiyallahu anhu'dan bu hadis başka çarak lafızlar bilen rivayet kılıngan diyebilirler. İki kişiye yine hasat kılınadı. Birincisi, Allah onge mal bergen kişi. Ve o bu malını hak yolu da sarifleşge Allah onu hükümden kıpkoyan. Allah onu hak yolu da sarifleşgen kıpkoyan. Bir kişi ki Allah onge mal bergen ve onu haq yo'lda sarflaydigan qilib qo'ygan. Haq bil haq halak ala halakatihi bil haq. Haqda muqobilida pulini halok qiladi deyaptilar. Bu hadis sharif yuqoridagi hadis sharifning ikkinchi lafzi biz aytganimizda yuqoridagi mazmunni to'ldiradi. Nima bilan to'ldiradi? Birinchidan endi tartib o'zgargan. Undan birinchi Qur'on kelgan bo'lsa, bunda birinchi mol kelyapti. Alloh unga mol bergan. Yukarıdaki hadiste keçesi kunduzi infak kıladı diyorlar. Nimaga infak kıladı degan savol tug'ildi. O balandroq uy qurishganmi? Yoki o'zini sharoitini, komfortini yuqorisiga olib chiqishganmi? Nimaga? Desa, haq yo'lida
halak kılışge. Bu yedi ikide söz Allah'ı da bizge bir khas mananı verirdi. Birincisi hak yolu dedi genler. Haktan murat ne mi? Batılın aksi. Ondan murat ne mi deyse o acir bulu dedi genlerse ki sarfırlaş. Çünkü hak degen sabit degen. Sabit ebedi kala degen nersen hak değil. Ya ki sabit nersen ebedi bu megan takdirde hem sabit nersen hak değil. Bu yerdeki haktan murat yani kişinin hayatı için zarur bugün dünyası. O ahireti için kala degen nerseler. Biz uykulamız uyudan murat ahlimizi mesela himaye kılış. Onu başka gözlerden saklaş bulsa şunu o zaman ahiretke ve zahire bulu dersin. Lekin oşa maksatke sarıflarına diyen derecede kılış gerek. Oşa maksatke yete diyen derecede. Bazı adam yaş niyet kısa bol diye buyuruyordu. Mesela ahiretke acil bulsun deyip uy kurdum. Maksadım ahlim mi şu istihsavumla tamirleş. Onların hayatı asayişte bulsun ki ibadet kısın. Deyip niyet kıldınız mı? Oşinge yetedigen derecede bulsa kifaya kıladı. O ahliniz ikide perzendiniz bulsa 20 te üs alışmaz unga. Onlar ahsta hayat geçirip ibadet kılış için neşte yük edecek? İkide mi üçte mi? Aşı oşun nazar dostuladı. Oşanını oşanda niyeti zamanınızı muvaffak bulat. Niyet hala gence koyup o zıca azda hala gence payet koyup o başka adam için kısa o niyete kısap kötmeydi. Düşünürlüyüm. Demek oşanda hem kişi ahiret için işleyken bulat. Çünkü dünya hayatı dege şerayet ham ahiret ki vesile kılınca bulat, vasıta kılınca bulat. Lekin oşenge yaraçtasını ap kalışlik irade kılınmadı bu yerde. Bu yerde ayetekler ki, hak yolu da sarıflaş digeni şu. Yani fakat acir bula digen, savab bula digen, neticesi yakşilik ki alıp bura digen narsaki sarıflaş. Ama bir kişi kinaga sarıflaş açı. İnternetteki oyunlarga sarıflaş açı. Bu yerde hakını ne için hakını ettiler? Mukabilede batıl duradı. Batıl günahını hem öz içiye aladı. Beyhude narsanı hem öz içiye aladı. Salaf Salih'in sözlerinde batıl degende fakat yaman narsamaz. Fakat günahmaz. Belki beyhude narsa hem. Fakat zararlıymaz. Belki beyfayda narsa hem nazarda tutuladı. Batıl degende. Mesela adi oynaş gebgeçlerlerini batıl deyişken. Batıl deyişten murat günah degen mana demez. Belki bu narsalar faydasız degen mana. Hak ne aksi? Çünkü hak sabit ve faydalı narsa budur. Birinciden demek beyhuda narsaga sarflasam çıkıp ketarken bu yerde. Fakat faydalı olunga sarflaysiz. Batıl beyhuda narsani degende fakat siz oyun külgünü düşünmeyin. Hacetten tashqarisi beyhuda bo'ladi. Hacetler zaruriyat bo'ladi, haciyat bo'ladi, ziynet bo'ladi. Zarurat şu ki o bo'lmasa kişi ölüp qoladi, hayoti davom etmaydi. Yoki o'ta qattiq mashaqqatga tushadi. İkinci kısım kişinin hacetleri zarur haciyat deyiladi. Haciyat degani kişi ular bo'lmasa ham yashay oladi, lekin ular bo'lsa hayoti osonlashadi. Qiynalmay yashaydi. Üçüncü derecedekiler ziynet derecesi. Ziynet kişi u bo'lmasa ham qiynalmaydi. Bo'lsa deylik huzuru ortadı halas. Ama yokligi kişinin kıyınçiliği yapka mıydı? Kişi de meşak meşak katı olur mıydı? Bana şu üç tabaka kişinin hacetleri bulur. Üç ölesi de hem sarıflaşı mümkün. Ama üç ölesi de hem hacetke yani kere geçe. Mesela bir kişi ki misalini alamaz. Bir de şahal var, bir de köyle bilen kalsa sokat et. O adam gel, demek mahs giyip qalin ishdan kiyib, palto kiyish zaruratdan bo'ladi. Chunki u odam u sovuqda o'lishi ham mumkin. Lekin u kishida, demak bu kishiga jimpir olish, palto olish bu zaruratdan bo'ladi. Endi u kishida jimpir bor, issiq kiyim ham bor. Ammo ustki palto yo'qki, o'ta ham xotirjam mazza qilib issiq yashash uchun. Balki kurtka bor masalan. Kurtka bilan jonini saqlaydi. Bemalol yashay oladi. Qiynalmaydi. Ammo paltodagi huzur kelmaydi. Bu odamda masalan kurtka, bu misol xolos taqribiy. Kurtka u kishining hojiyatidan bo'ladi.
Endi palto ham u kishini hojatidan bo'ladi. Yani çünkü paltoda u kishi xotirjam yashaydi. Endi o'sha paltoning rangi bor. Chiroyli bo'lishi. Qaraganda odamning ko'ziga ko'zini quvnatishi, bu ziynatdan bo'ladi. U kishida jimpir bo'lishi, kurtka bo'lishi zaruratdan, palto ham bo'lishi hojiyatdan. Paltoni, kurtkani, jimpirni hammasi bo'lib, bular o'ta ko'rkam bo'lishi, u odamni ko'rganda odam unda ko'zi quvnaydigan darajada bo'lishi bu ziynatdan bu. Endi shu ziynat ham chegarasi bormi yo'qmi? Chegarasi bor. Qaysi chegara desiz, hosil bo'lishi xolos. Ziynat hosil bo'lishi. Birovga qiyosan emas. Ya'ni palonchini 20 ming dollarlik paltosi bor ekan, bunga ham 20 ming dollarlik palto ziynat bo'lmaydi. Tushunarlimi? Kishi ya'ni qiyinchiligidan qutulib, xotirjam yengil hayotga erishganini o'zidayoq ziynat hosil bo'lgan bo'ladi. Undan ortig'i qaytariladi. Harom degan ma'noda emas. Kishi uni o'rniga oxiratga sarflashi uchun. Demek haq shularni o'z ichiga oladimi? Haq shularni o'z ichiga oladi. Ammo o'sha keragidan, hojatdan ortig'i behuda hisoblanadi. Behuda deganda faqat o'ylamanki, o'yin kulgiga sarflash, o'ylamanki bekardan ko'chaga pulni sochib yuborish emas, yoki birovga qistirib yuborish emas to'yda. Behuda. Behudadan murod haq deb aytganimiz zarurat, hojiyat, ziynatdan oshgani hammasi behuda bo'ladi. O'zingizga sarflaysiz. Odam o'lmaguncha yeyishi, masalan, bir kunda odam bir burdan ham yeyish kerak, hech bo'lmasa. Undan ko'pida kishi demak, haqdan murod kishi zarurat, hojiyat va ziynatni ham olishi mumkin. Ziynatni ham hojat miqdorida olishi mumkin. Undan ortig'i botil bo'ladi. O'zingizga sarflaysiz. Masalan, bir burda non kishiga zarurat. Ammo uch mahal ovqat hojat. Ammo uch mahal bo'kib yeyish bu harom. Oshxonaga kirdingiz. Bitta ovqatga to'yasiz. Yoki bir kasa ovqatga to'yasiz. Uch kasa ovqat aytib oshganini qaytarib yuborish bu botilga sarflash bu. Tushunarlimi? To'ydingiz, to'ygandan keyin yeyish botilga sarflash. Harom. O'zingizga kerakli hojatdan tashqari narsaga sarflash bu isrof bo'ladi, ana shu hammasi botil bo'ladi. Agarchi haloldan topyapman desiz ham, sarfingiz botil bo'ladi. Ammo shuni bilish kerakki, kimiki puli botilga ketayotgan bo'lsa, topayotgani botildan bo'ladi g'oliban. Imom Hasan al-Basri aytganlaridek, sen qayerga sarflayotganingni ayt, men qaydan topayotganingni aytib beraman deganlar. Odatda botilga sarflaydiganlar botildan topayotgan kishilar bo'ladi. Demak, zarar keltiradigan narsalar oxiratda, gunoh bo'ladigan narsalarga sarflash, masalan, kinoga sarflash, zarar keltiradigan qimorga sarflash yoki internetdagi qimor o'yinlari bor. Yoki piramidalar bor hozirda. Internetdan piramidalar chiqqan savdoda. Ularga sarflash. Bular hammasi botilga sarflash. Demak, bu yo'lda sarflayotgan odam yuqoridagi darajani ola olmaydi. Payg'ambarimiz alayhissalom dedilar, haq yo'lda sarflagan odam deb turib, halakatihi, ala halakati, halakat degan nima degani? Tugatadi degani. Ya'ni haq yo'lda ozgina sarflab to'xtaydi emas, borini haq yo'lda sarflaydi. Borini haq yo'lda sarflash nimani bildiradi? Botilga oshmasligini bildiradi va o'zida qolmasligini bildiradi. Ala halakatihi bil haq o'ta katta ma'no beradi. Ya'ni haq yo'lda sarflab bitirish degan. U nimani bir taqozo qiladi? Haqdan boshqasiga sarflamaslikni va o'zida orttirib qolmaslikni bildiradi. Ana shu kishi havasga arziydi. Bu kishi chunki nima uchun bu kishi havasga arziydi? Chunki oxiratga borgan kishi do'zaxga kirsa-yu nadomat qilishi aniq, afsus qilish. Jannat ahli ham nadomat qiladi. Illo istiqoma egalari, yuqori martaba egalarigina nadomat qilmaydi. Nima uchun? Ular chunki bor imkonni sarflagan bo'ladi. Undan boshqasi hamma nadomat qiladi. O'zidan yuqoridagi odam maqomini ko'rganda, bu odam nima bilan erishgan deydi. Bu odam 60 yil umr ko'rgan, falon amalni qilgan deydi. 60 yil umr men ham ko'rganman, u nimaga men o'sha amalni qilmaganman deydi. Bu odam faloncha infoq qilgan, o'shaning uchun bu martabani oldi deydi. Qarab, uncha mol menda ham bor edi, men nima yiqmaganman deydi. İstikame ahliden başka hemen
afsus qiladi jannatda. Hattoki bir suhbatda o'tirgan bo'lsanglar, dedilar rasuli akram alayhissalotu vassalom, o'sha yerda Allohni zikr qilmasdan ketgan bo'lsanglar jannatda ham o'sha narsa nuqson bo'ladi dedilar. Zikrdan to'xtagan paytimizda ham nuqson bo'ladi, jannatda bilinadi u. Mana bu ikkala maqom Qur'oni Karimni va molni egasi bo'lgan kishilarning maqomi, u istiqomat egalarining yuqori darajadagi kishilarning maqomi. Shuncha shularni havas qilsa arziydi. Nima uchun? Undan pastidan nadomat bo'lishi mumkin. Undan pastidan nadomat bo'lishi mumkin. Siz masalan ikki xona uy bor odamni havas qilaverasiz vaqti kelsa. Lekin ikki xonali odam besh xonalini ko'rganda ikki xonaliga o'zi achinadi. Demak u havas qilishga arzimaydi, chunki uni holatida ham undan yuqoriga qarab nadomat holati bor. Afsus, nadomat holati hosil bo'ladi. Ammo mana bu ikki kishida nadomat bo'lmaydi, chunki bularni havas qilsa arziydi. Undan quyidagilarda nadomat hosil bo'lishi mumkin, sodir bo'lishi mumkin. Endi ikkinchi ma'noda Qur'oni Karim emas, ikkinchi kishi Alloh hikmat bergan kishi dedilar. U hikmat bilan hukm qiladi, yaqudi va yuallimuhu, uni ta'lim beradi. İkinci adam şunu diye adam ki, bu iki, hadisin ikinci lafzıdır. Allah onge hikmetini bergen, o oşa hikmet bilen hüküm kıladı ve onu örget edi. Bu lafız yukarıdaki biz etken mananı şahleydi. Kur'an'ı ki, yakumu bihide murat nemeyken, keçe yükünüzü okuş manası yan var, o lafızın aganımızda. Lekin bu hadis-i şerifin ikinci lafzı onu şahleydi ki, maksat amel eken ve onu tarqatışken. Alloh unga hikmat bergan, hikmatdan murod ilmni bitta turi hikmat. Faqat ilm ma'lumotlarni, ilm nima? Ilm bir narsani voqeada qanday bo'lsa, o'shanday idroq qilish jazm va dalil bilan. Qat'iy bilasiz bir narsani va voqeada qanday bo'lsa shunday bilasiz va dalilingiz bo'ladi o'sha narsani siz bilgan suratda ekaniga. Masalan, men bir telefonni ko'rsatsam, bu iPhone deysiz. Samsung emasmi desam, yo bu iPhone deysiz. iPhone'ligini ko'rgansiz. Sizda iPhone'ligiga dalil bor. iPhone degan yozuv turibdi-ku degan dalilingiz bor. Hech kim sizni ikkilantira olmaydi, Samsung mumkin degan shubhani keltira olmaydi. Kaltaylab ham sizni uni Samsung ekaniga ishontira olmaydi. Sizda shunaqangi jazm va haligi yozuvdan kelib chiqqan yoki boshqa dalilingiz bor, uni iPhone deb bilyapsiz. Va voqeada haqiqatda iPhone. Mana buni ilm deyiladi. Bu kalom ahlini ta'rifida. Endi shuni Samsung deb o'ylasangizki, unda siz murakkab johilsiz. Bilaman deb o'ylayapsiz, bilmayotgan bo'lasiz. Yoyinki ikkilansangizchi, Samsung mumkin, iPhone mumkin, unda ham ilm hisoblanmaydi. Yoyinki iPhone deb bildingiz, lekin ikkinchi odam sizni bu Samsung deb ishontirib yubordi, u ham ilm emas. Sizda jazm yo'q. Ilm mana shu narsa. Endi ilm yana boshqa ta'riflari ham bor, lekin mashhur ta'rifi kalom ahlini ta'rifi shu. Endi Qur'oni Karimni bilish, Qur'oni Karim ilmini nima desa, Qur'oni Karimni Alloh taolo qanday tushirgan bo'lsa, o'shanday bilish. Qanday o'qitgan bo'lsa, o'shanday o'qiy olish. Qanday ko'rsatgan bo'lsa, tatbiqini shunday anglay olish bu ilm. Endi shuni joy-joyiga qo'yib, har bir narsani joy-joyiga qo'yib, ilmni joy-joyida sarf qila olish hikmat. Hikmat ilmni bitta turi. U ham ilm o'zi asl. Chunki masalan, deylik, bir narsani bir joy, masalan deylik, siz chilopchinni tanidingiz. Suv to'playadigan idishligini, choynakni yoki ko'zani bildingiz, suv quyiladigan idishligini. Lekin qaysi birini qanday tutishni bilishingiz u hikmat bo'ladi. Chilopchinni quyi tutib, choynakni yuqori tutib, suv quyish uchun masalan. Bu hikmat shu. Har bir narsani joy-joyiga qo'yib bilgan ilmingizni to'g'ri sarflay olsangiz, to'g'ri joyiga qo'ya olsangiz shu hikmat bo'ladi. U ham yana bitta ilm o'zi asli, ammo nomi hikmat. Hikmat so'zi aslida hakama so'zidan olingan, bir narsani joylab mustahkam qilish degan. Har bir narsaki joy-joyiga qo'yilsagina u mustahkam joylangan bo'ladi, o'zgarmas bo'ladi. O'shaning uchun bu ilmga hikmat deb nom berilgan. Masalan, siz uy quryapsiz. Agar eshikni kichkina qilib, derazani katta qilib qo'ysangiz, zinani eshikka ulab qo'ysangiz, siz eshik yasashni bilyapsiz.
Derz yasashni ham bilyapsiz. Lekin qayerga qo'yishni bilmayapsiz. Sizda qayerga qo'yish haqidagi ilm yo'q. Hikmat yo'q ya'ni. Albatta bu uy buzib qaytadan qurishga muhtoj. Demak u mustahkam emas qilgan ishingiz. U albatta o'zgartiriladi. Ammo siz eshikni o'z eshigini o'rniga qo'yib, uni hajmini to'g'ri belgilab, derazani haqiqatda shamol keladigan tomonga ochib, uni hajmini to'g'ri belgilasangiz, endi u o'zgartirilmaydi. O'sha uy o'shunda qoladi. Chunki siz uni joy-joyiga qo'yib, dol-doliga qo'yib ishlagansiz. Mana bu hikmat bo'ladi. İlmini ham o'rgangandan keyin kishi masalan deylik Qur'oni Karimda namoz o'qing degan buyruq keldi. Qanaqa o'qish kerak? Qayerda o'qish kerak? Uni sunnat o'rgatadi. O'shani bajarsangiz Qur'oni Karimda hikmatni qo'llagan bo'lasiz. Hadis sharifda masalan sunnatimni tuting dedi. Siz sunnatni nimaligini bilib turib o'rnida bajarsangiz sunnatni hikmat bilan bajargan bo'lasiz. Sizda ilm va hikmat hosil bo'lgan bo'ladi. Demak mana bu hadislarni biz o'qiyapmiz, bu ma'lumot bo'lyapti. Bularni joyida qo'llay olsak bu hikmat bo'ladi. Hikmat demak ilmni taqozo qiladi. Biz bilgan ma'lumotni hosil qilishni taqozo qiladi hikmat. Uni to'g'ri tatbiq qilishni taqozo qiladi qo'shimcha. Bir kishiga hikmat beribdi Alloh degani unga albatta ilm bergan bo'ladi. Chunki ilmsiz hikmat hosil bo'lmaydi. Unga ilmni bergan, o ilmni qanday tatbiq qilishni ham Alloh unga bergan. Ana bu kishi o'sha bilan hukm qiladi. Hikmat bilan hukm qiladi. Bir narsani joiz desa, to'g'ri joiz deb aytadi. Joiz emas narsani joiz deb olmaydi. Joiz emas narsani joiz demaydi, joiz narsani joiz emas demaydi. Har birini o'zining joyiga qo'yadi. Bu degani haqiqiy olim bo'ladi degani. U odamda jahli murakkab bo'lmaydi degani. Murakkab johillik, yuqorida aytganimizdek, bilaman deb bilmaslik. Bir odam men sunnatga amal qilyapman deydi. Sunnatni o'zi yaxshi bilmaydi. Noto'g'ri amal qilayotgan bo'ladi. U odam ma'lumot egasi ammo haqiqiy ilm egasi emas, chunki unda ilmni tatbiqi to'g'ri emas, hikmat to'g'ri emas. Hikmat bo'lmas. Hikmat bilan hukm qiladi u odam. Bu degani u kishi ilmni to'la hosil qilgan kishi bo'ladi. O'sha ya'ni Qur'oni Karim ilmini bu yerda iroda qilayotgan narsa. Odatda hikmat deganda Qur'oni Karimda sunnat nazarda tutiladi. Va yuallimuhumul kitoba val hikmata. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam vazifalari kitobni o'rgatadi va hikmatni o'rgatadi deganda hikmatdan murod sunnat. Chunki sunnat Qur'onni qanday tatbiq qilinishini ko'rsatib beruvchi masdar manba hisoblanadi. Demak bu yerda Alloh unga hikmat bergan deganda al hikmat emas hikmatan dedilar. Nakra holatda aytdilar. Bu yerda hakimlik sifatini nazarda tutyaptilar. Al hikmata deganda sunnatni nazarda tutgan bo'lardilar. Bu yerda hikmatandan murod hakimlik sifatini bergan, ya'ni u kishida ilm va uni tatbiq qilish layoqati bor. U demak Qur'onni Karimni o'qish biladi va uni to'g'ri tatbiq qila oladi degani. Va yuallimuha uni o'rgatadi ham. Bu qo'shimcha. Demak yuqoridagi hadis sharifda Qur'onni Karimni yaqumu bihi Qur'onni Karim bilan qoim bo'ladi degani Qur'onni Karimni ado qiladi yoki bajaradi degani Qur'onni Karimni to'g'ri o'rganib, to'g'ri o'rgatib, to'g'ri tatbiq qiladi degani ekan. Endi yuqoridagi mazmunni biz ana allaylini shunga oladigan bo'lsak, xuddi shu ishni kechasi yukimizni qiladi degan. Ikkala hadisni mazmunini qo'shib bitta tushunganimizda biz Rasul akram alayhisolatu vasallamning maqsadlarini anglagan bo'lamiz inshaalloh. Bugungi darsimiz shu bilan kifoyalanamiz. Alloh taolo o'zi manfaatli qilsin. Amaliga o'zi muvaffaq eylasin. Hozircha Alloh bildirgan ismimizga kelganlari shu bo'ldi. Keyingi darsda keyingi hadisga o'tamiz. Ibn Mas'ud radhiyallohu anhu dan bo'lgan hadis ikkinchisi ham Qur'oni Karimni tilovatidagi ajru hasanatlar to'g'risida bo'ladi. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين